Assalomu alaykum qadrli ko'rman do'stlar, Qurban hayitlaringiz muborak bo'lsin. Bugünkidek barcha musulmon xalqi bayram shodligiga cho'mgan mana shunday xushallik minutlarda biz o'zining yiqimli ovozi, qalblarni larziga soladigan naqshlar bilan xalqimizning qalbidan cho'nqur o'rin elib kelayotgan al suygan naqshchimiz Abdulla Abdurim akamiz bilan o'tkazgan suhbatni huzuringizga sunmoqchimiz. Undaqda diqqatinglar suhbatimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. Abdulla Abdurim 1990-yillardan boshlab xalqimizning olqishiga erishgan iqtidorli al-suyar naqshchilarning biri. Uning o'rinlagan naqshlarning ko'p qismi xalq tarafidan ijod qilinib, xalq orasida aytilib kelgan naqshlar bo'lib, uningda xalqimizning xushalliqi, qayg'usi, muhabbat nafrati, orzu umidi, urf-odatlari, turmush shakllari haqidagi mazmunlar mujassamlangan. Uni anglagan har qanday kishining yurak bag'rini titirtib, qayg'usiga munglash, dardiga darmon, xushalliqiga xushallik qo'shmay qolmaydi. Abdulla Abdurim naqshlari bo'lsa, haqiqiy naqshlarda bo'ladigan talablarni o'rnagan bo'lib, ohang jihatdan Uyg'ur xalq naqshlarining ohanglaridan o'zlashtirilgan. Mana bular xalq qalbidan chiqib, xalq qalbiga singib kirishdek ro'shan aloylikni namoyon qila oladi. Ohangi haqiqatan mungluq bo'lib, odamning dilini o'ziga ram qiladi. Al söygen talantlı naqshchimiz Abdulla Abdurimning yurak so'zlariga qiziqsangiz, diqqatingiz Shabnam Cho'lponlar ziyoratida bo'lsin. Assalomu alaykum Abdulla aka, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Shabnam şirketining siz bilan mana shunday bir qatamliq yaxshi suhbat o'tkazishini bizdan o'rgangan to'rdosh do'stlarimiz, shundaqla sizning ko'plagan havaskorlaringiz uzundan buyon arzu qilib kelayotgan bo'lishi mumkin. Bugun shu yet munosabati bilan nihoyatda yaxshi jam bo'lib o'tiribmiz. Eng avval ana shu sodiq ko'rmanlarimizga bir salomingizni yetkazayotgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum Shabnam to'ridagi aziz to'rdoshlar. Shabnam to'ri orqali o'zimning yetdim burunqi yetlik salomimni yo'llash fursatiga ega bo'lganimdan intayin xursandman. Sizlarga yetlik salom. Rahmat. Rahmat Abdulla aka. Endi siz bir o'zingizning bir aktyor shundaqla alga tanilgan bir naqshchisiz. Endi nurg'ulagan do'stlarimiz sizning o'sha asli o'qigan kasbingizning aktyorlik ekanligini bilmay, Abdulla Abdurim cho'qim shu naqsh kasbini bitirib chiqqan san'atkor bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Albatta shu aktyorlik kasbida o'qib turib sizdek shunday ko'zga ko'ringan danglik naqshchi bo'lmoqmi oson emas deb o'ylayman. Endi qanaqa bo'lib shu naqshi o'rnash san'atiga qadam qo'yib qo'ygansiz? Bu naqshi men shu ismni bilsam o'zim omroq ekanman. Chiqachu. Shu tilim chiqqan vaqtidan boshlab anglagan naqshlarimni ko'rgan kinolar, o'sha kinolarni ozda kichik vaqtlarimizda shu ko'rgan kinolarning naqshini o'rganib olib, uyda dadamga, akalarimga, adalarimga aytib berdim. Ondan shu qulim qo'shinlar anglatdi. Ular shu ko'tarib maqtaydi. Voy yaxshi kichik bo'lib turib bundan. İsmini bilsem şu vaqtda tatman naytibak ularning rag'batiga qo'llab-quvvatlashiga erishgan. Bu qandaqdir bir ish ta'sir qilib, undan naqshga kirib qolgan emas. Men ismini bilsam, naqshga amroq keldim. Ta hozirga kelgacha shunda naqsh musiqaga bo'lgan bir yuragimizni kuyayotgan bir o't bilan mana shunday ketyapmiz. Agar shu o't bo'lmaganida hozirgi davrda naqsh musiqaga endi boshqa taraflarni o'ylab qolgan bo'lsak, masalan, naqsh musiqa orqali iqtisodiy unum yaratish yoki bo'lmasa boshqa bir narsalarni maqsad qilgan bo'lsak, balki bu yo'lda allabirdan to'xtab, yaktayib ketgan bo'lardi. Yuragimizdagi naqsh musiqaga bo'lgan o't bizni shu yo'lga boshlagan. Rahmat. Endi sizning naqshlaringizni nurg'ulgan Uyg'ur qarindoshlarimiz yoqtirib olaydi. Shaxsan men shuning ichida endi sizning naqshlaringizni biz anglaganda biz shunday bir xil yiqimli, o'zgacha bir xil tuyg'uni baxsh etamiz. U bo'lsin yoki naqshlaringizda ajoyib bir xil sehriy kuch bor. Biz anglagan sir anglag'imiz keldi. Balkim ana shu sehriy kuchni bizga yetkazish jarayonida siz moz bo'lmagan tirishchiliklarni ko'rsatgan bo'lishingiz mumkin. O'zingiz o'ylaysizmi shu naqshlaringizning sehriy kuchini zada nadada? Naqshlaringizda sehriy kuch bor deb mushuni bilan bir necha odamlardan oldim. Oldi bilan naqshingizda sehriy kuch bor degan yaxshi nomni berganlarga intayin rahmatimni bildiraman. Lekin bu sehr menimcha mening naqshamda emas, balki shu anglovchilarning menga bergan yaxshi bahosida bo'lishi mumkin. Undan qolsa endi albatta biz davomli har bir tal naqshini sizga yoki atrofimizdagi odamlarga
yaxshi ta'sir qildira olsak, uning keyingi yana bir naqshini qanday etish va boshqalarga qanday ta'sir ko'rsatish masalasi ustida intayin bak astoydil o'ylab ketamiz. Nimishga desangiz, oldingi qatimdagi yaxshi baho bizga intayin kuchli bir turtki bo'ladi va besim olib keladi. Endi keyingi qatimdagi naqshini unudimi yaxshilab va unudimi ta'sirli qilsa, oldingi qatimdagi bergan bahoni yo'q chiqarib qo'yamiz. Chunki bu besim bizga qadamma-qadam, paydan-pay, sijil birdan-bir ig'ir bo'lib keladi. Bu besim bizni texnik olg'a ilgarilaydigan bir sehriy kuch. Endi shu kuch bo'lmagan bo'lsa, balkim shu bir naqsh bilan yoki shuni his qilmagan bo'lsak, bir naqshni yaxshi aytib qo'yib ko'kda uchib tushadiganini bilmay qolgan bo'lardik. Shuni his qila olganimizda shu besimning bizni olg'a ilgarilaydiganligi ne xalqning yaxshi bahosiga erishishning uncha oson bo'lmaydiganligini cho'nqur his qilganligimizda. Yani keyindan mazmun ve melodiyanın moslashishini qo'llash qilganimizda. Uchinchi jihatdan naqshiga demakchi bo'g'inimizni ifodalashda naqshiga bergan muhabbatimiz, hissiyotimizdan. Undan keyin albatta tomoshabinlarimizning saviyasini yuqori bo'ldi. Sizni tomoshabinlarning sizni qo'llab-quvvatlashidan ayirib qarab bo'lmaydi albatta bularni. Abdulla aka, siz men ko'ryapsiz, yaqin o'rg'ilgan yosh naqshchilarimiz shunaqa naqsh havaskorlari turkumlab maydonga chiqyotdi. Endi biz shularni o'rnigan ba'zi naqshlarni anglab va yaxshi bo'pti desak, yana bir qism naqshlarni anglasak, etmisim bo'pti-ku deyanek bir xil kayfiyatlar shakllanib qoldi bizda. Balkim ana shu havaskorlarimizning sizga o'xshash ustozlardan ta'lim tarbiyalarni anglashga muhtoj deb o'ylayman. Bugun intayin yaxshi fursatga shu. Shularga asraq bir ta'lim tarbiyalaringizni bir o'tkazib degan bo'lsangiz o'tkazib. Naqshi havaskorlarga ta'lim tarbiya bering desangiz, chunki ularni o'tdak yurki bilan o'sha naqsh muzik sohasiga kirib kelayotgan yigitlar yoki qizlar bo'lsa, ularni tarbiyalashga balki mening har turli tarafdan sharoitim yar bermasligi mumkin. Chunki men muallim emas. Naqsh bo'yicha muallim bo'lmagan. Lekin tajribalarim bor, chunki uzun yil naqsha muzik sohasida judoq, san'at sohasida judoq bilganlarimni deb berishimiz mumkin. Albatta siz degandek hozir davrning taraqqiyotiga ergishib, iqtisod va madaniyatning taraqqiyotiga ergishib, bizningki madaniyatimiz taraqqi qilyapti, iqtisodimiz albatta taraqqiy qilyapti. Madaniyatning taraqqiyotiga ergishib, bu turli davlatlarning, boshqa millatlarning naqsh muzikasi, san'ati ham bizning Shinjongda asta-asta ko'rilish boshladi, mavjud bo'lib turibdi. Anglag'uchilar bor, to'rab aytuvchilar bor. O'sha ta'sirda asta-asta hatto yosh do'stlarimizning ijodiyat jarayonigacha bu ta'sirlar singib kiryapti. Masalan, bir davriy xarakterini aks ettiradigan moda naqshidan birini ishlagan bo'lsa, bir havaskorimiz yoki havaskor ijodiyatchi yoki bir ijodiyatchi, yosh ijodiyatchi. Bu shu o'zininki dunyo qarshiga asosan, o'zining go'zallik qarshiga asosan, atrofidagi sharoitni, muhitni tushunish darajasiga asosan u bekitgan melodiyasi albatta hozirgi davrning eng zamonaviy musiqalar bo'lib chiqadi. Uning ichida bizning bo'lishi mumkin yoki uni dunyo qarshiga asosan boshqa millatlarning bir melodiy omillari bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ba'zi yangi ishlangan moda naqshlar, ijodiy moda naqshlar bizga yoqadi yoki yoqmaydi. Ba'zilar yoqadi, ba'zilar yoqmaydi. Endi shuning ichidagi bizga yoqqini, menimcha, mushu davrda yashayotgan odamlar qabul qilaligini, mushu davrning, mushu Uyg'urning mushu moda naqshi. Agar bizga yoqmasa, bizning hujjatlarimizga u ta'sir qilmasa yoki aks ta'sir qo'zg'asa, bizlar desak, bu bizga yoqmag'ini, albatta u bizning moda naqshimizga tava bo'lmaydi. Biz inshaalloh chiqaramiz. Mana shu moda naqshlarni xalq tanlaydi bizni. Xalq shallaydi. Buningga menimcha yosh do'stlarimizga keng kushadi maydon hozir qilib berishimiz kerak. Ular pallanpa berishimiz kerak. Sen bunda ishlasang bo'lmaydi.
manda aytsam faqat bo'lmaydi deb to'sib bersak, biz davrning taraqqiyotini to'samaymiz. Bir ishki balni og'zini yetib qo'yganimiz bilan yoki putini putlab deb tushirayotganimiz bilan davrning taraqqiyotini biz to'sib olmaymiz. Bu degan bir haqiqat. Shunga haqiqat nuqtasidan chiqib aytganda har qanday bir mo'jizatning taraqqiyotiga sharoit berish kerak. Hattoki u insonga foydaliqmi yoki ziyonliqmi degan narsa aniq bo'lishi. Ziyonliq bo'lsa albatta butun yer sharidagi insonsiz Uyg'ur emas, hamma millat uni yaxshi ko'rmaydi. Uni yo'qotishga tirishadi. Endi insoniyat uchun foydali, ma'naviyatimiz uchun ehtiyojimizga loyiq bir narsa bo'lsa, biz uni albatta qabul qilishimiz kerak. Shu biroq zamonaviyda kesib tashlab, chepib, tipib jiroqlashtirmaslik kerak. Biroqla klassikka deb quloqni itib olmaslik kerak. Menimcha yosh do'stlarimizga sharoit berish bilan bir vaqtda ularni ijodiy tarafni yetaklash kerak. Mayli qanchalik zamonaviy bo'lib ketishingizdan qat'iy nazar, o'zingizning kimligini unutib qolmasligingiz kerak. An'ana bordanmi? Bu qiyinimizda bor narsa. Biz uni yo'qlayotman deb yo'qlayotmaymiz. Mayli Uyg'ur tilini bir ig'iz so'zlayolmaydigan bir bolani chaqirib kelib so'zlashib baqsangizmi, uni to'mirda qattiq so'qiyotgan Uyg'urning qiynalganini uqalaysiz. Shu nuqtadan aytganda, u yo'qolib ketgan narsa emas. Shunga to'g'ri tarafni yetaklab, ularning ijodiy qizg'inligini susatmay, rag'batlantirish kerak. Ijobiy fikrlarimiz bo'lsa, berishimiz kerak. Rahmat. Endi Abdulla aka, men o'ylayman, naqshchi faqat sahnaga chiqib naqsh esil bo'lmaydi. U cho'qim o'sha xalqning qalbidagi obrazini tiklash uchun, o'zini o'sha arqasiyatlardan yetildirish uchun az bo'lmagan tirishchiliklarni ko'rsatdi deb o'ylayman. Endi iqtidorliq arqasiyatlarni yetilgan bir naqshchi bo'lish uchun avval o'zida qaysi shartlarni hozirlash kerak? Albatta buningga bizning san'atkorlarimizning ko'z qarashlari o'xshash bo'lmaydi. Sizning o'sha shaxsiy ko'z qarashingizni bir anglab baqqan bo'lsa, o'zingizning o'sha xizmat tajribalariga bog'lab bergan bo'lsangiz. Menimcha yaxshi bir naqshchining material bo'lish uchun u bu shart-sharoitni hozirlashga bunday kesib aytganda o'zi qodir emas. Yaxshi naqshchi bo'lishning birinchi shartini hozir qildig'ini ota-onasi. Buni qiynig'i shunday bir hujayni yoki shunday bir qizg'inlikni bilib bergan. Endi muzikani tushunadigan, muzik sezim, muzik hujaylar bor bo'lgan bir tanning yarilishi, endi avval Alloh uningdan qasi bizning ota-onamizdan keldi. Bu shartni biz o'zimiz tanlab olmaymiz. Undan keyin endi bu dunyoga kelgandan keyin, aql baliq bo'lgandan keyin biz qanday shartlarni hozirlashimiz kerak desak, mening ko'z qarashimda yaxshi odam bo'lish birinchi o'rinda turdi. Odimiyligi deylik. Konkretroq desak, shu odimiylik birinchi o'rinda turdi bu kasbda. Naqshchi demak san'atning ichidagi bir kasb. Shunda bir ayrim bir kasb bo'lishibdi ular, bu bir fan. Bir murakkab fan bu. Bir kasbda bo'lib qolmay, bu o'z oldiga bir fan. Haqiqatan tadqiq qilishga arziydigan bir fan. Albatta bu fanga o'rganish uchun, bu fanni tadqiq qilish uchun o'zida atrofli bilim qurilmasini yetildirish kerak. Har qaysi taraflardan umum sapasini, universal sapasini yuqori ko'tarish kerak. Bu hozirgi davr odamlarningki estetik saviyasi yuqori bo'lib ketdi. Nimadan xushal bo'lish, nimadan xafa bo'lish, nimadan muhabbat, nimadan nafratligini nihoyat aniq ko'ngildor har bir odamning. Shuning uchun naqshini aytib qo'yish, u bir unda qilsak bir qurolga aylanib qolamiz, bir mashinadan o'xshash. Yoki bu injilning o'zlan bo'lib qolamizda. Shuningga atrofli umumiy sapayimizni to'liq yetildirish bilan birga yana ta'kidlaydigan birinchi o'rindagisi shu yaxshi bir xislat egasi, yaxshi xarakter egasi, odimiylik birinchi o'rinda turdi. Nemish bunda deysiz desangiz, bu odatda bu odimiylik boshqa kasblarga munoyat zarur. Menimcha har bir kasb egasi odimiylikni oldin qo'yib qo'yish kerak. Yaxshi odam bo'lish kerak oldi bilan. Masalan, uşaq ünəvən kasblardan ko'chada oyoq yamab o'tirgan mozdovchilik kasbi yoki satrashchilik kasbidagilar, ammo
o'ziga eng yuqori talabni qo'yishdan biroq birinchi o'rinda o'zining odamiyligini asos o'rin qo'yish kerak. Shunda bo'lgan menimcha u ziyon tortmaydi. Andarkan bir muzduzchilik kasbi bilan, yamoqchilik kasbi bilan shug'ullanayotgan bir odamga uning ehtiyoji tushgan odam nazar soladi. Balkim bir kunda sizning oyog'ingiz egiz past bo'lib ketsa yoki shunday bir ehtiyoj bilan uni oldiga berishingiz kerak yoki bormaysiz. Yo'lda o'tib ketayotganlardan 100 odam uni qarab qo'yib o'tib ketishi mumkin. Bu muzduzchilik yoki shu yamoqchilik kasbining o'zini alayligiga asosan belgilangan bir ish. Endi naqsh kasbi uchun san'atning ishidagi. Buningga o'zingiz yaxshi ko'rgan bir naqshchini siz ko'zingiz bilan ko'rmay turib balkim o'ylab yurashingiz mumkin. Quloqingiz uning naqshini anglaganda o'ylashingiz mumkin. Uning bilan bir ko'rishishni, fikrlashishni, o'zaro sirdishishni xalab qilishingiz mumkin. Agar ko'rish imkoniyati bo'lmagan taqdirdami? Bevosita ko'rgan odamlarmi, masalan, bu bir naqshchi ko'chada men ketayotgan vaqtida atrofida 100 odam bo'lsa, 100 ming odam bo'lsa, 1000 oldi bilan shunga diqqat qilib, kim biz yaxshi ko'radigan naqshchi ana deb uning butun turqiga, mengish turishiga, qiyofatiga, salom soati hammasiga ta'minot qildi. Demak, uningga Abay aytganlik ushoq o'ynagan kasblarga ag'dirilgan nazardan necha 100 hassa ko'p odam diqqat qildi. Shunday bo'lganda u o'zini mumkin qadar 1 minut 1 sekund to'xtamay takomillashtirishga qarab yuzinib turish kerak ki kishilarning ko'zi ko'rgan vaqtida hargiz undan bir ivan bir nuqson tepolmaslik kerak. Shuning uchun endi men shu do'qma san'at sohasida do'qma o'zim naqshchi bo'lgandan keyin naqshchiga deyman, naqshchi eng oldi bilan shu odamiylikni o'zida yaxshi bir xislatni, yaxshi bir odamiy xarakterni yaratish kerak, hozir qilish kerak. Xo'p, anadan keyin aniq boya deganimizdek atrofliq bilim qurilmasi hozir qilish kerak o'zida. Hozir faqat naqshli aytiladigan bir qurolga aylanib qolish bo'lmaydi. Chunki siz hurmat qilib, siz intilayotgan bir san'atkorning o'zingizdan shu sizningki yuksak darajada o'ylayotgan bir obrazga yaqin bo'lishini siz xohlaysiz. Biz xohlaymiz. Agar ko'rishgan vaqtimizda uning atrofida bilim qurilmasi yoki saposi siz degan yerdan chiqmay qolsa, bu sizning ko'nglingizga obraz o'chib ketadi-da. Endi bizmi shu cho'qim shu sizning kallanglardagi obrazga yetishga tirishib tursak, albatta u yuksak ballaga yetish birdaniga ish emas. G'oyat mushkul. Shuni tirishimizda, shunda bo'lganda hech bo'lmaganda sizning ko'nglingizdagi bir obrazni o'rnimizdan to'g'rilab ketmasligiga o'zimiz kapolatlik qilamiz. Shu jumlada endi o'zingizning atrofdagi kishilarning qarindoshlaringizning ro'yxatini bilishingiz kerak. Mana shunday nurg'un bir shartlarni hozirlagan vaqtida men siz aytgan naqshingiz do'stingizga, qarindoshlaringizga yaraydi deb o'ylayman. Rahmat. Abdulla aka, siz ham shu teatr aktyorlik sohasida ko'z ko'ringan, shu naqsh sohasida ko'z ko'ringan bir qo'shbislik san'atkorsiz hamda har ikkala kasbingizga o'xshash mehr-muhabbatingiz bormi? Ha, albatta. Garchi men kichik vaqtimdan tortib yaxshi ko'rib, ko'nglimda o'chmagan bu kasb naqsh kasbi bo'lsa-ham, san'at bilan o'lchamlik san'at bilan yoki o'lchamlik san'at tarbiyasi bilan uchrashtirgan o'rin Şinjan San'at İnstituti. Mana shunday bir fursatlarni hozirlagan o'rin sahna Şinjan San'at İnstituti yoki shu drama fakulteti, teatr kasbi. Endi men teatr kasbiga Urumchiga kelib o'qishga kirmagan bo'lsam, balki men o'zimning jutumda yoki boshqa bir kasb bilan shug'ullanib, balki tirishchilik ko'rsatib, ma'lum natijalarni egasi bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Ammo bilmayman hozirgi ahvolim bilan u vaqtdagi ahvolim solishtirishda qanday farq bo'lganligini bilmayman. Endi demoqchiman, menga o'lchamlik san'at nazariya darsini bilimlarni o'rgatgan o'rin bu yer. Drama kasbini 4 yil o'rgangan. Bu kasbga men o'zimning mehr-muhabbatim cho'nqur. Chunki men 4 yil jarayonida shu kasbni tadqiq qildim, o'rgandim. Uni ichkirisigacha kirib tushunib yetdim. Shunga bu kasb meni ko'nglimda o'chmaydi. Yana birisi, endi bizning teatr kasbi, teatr aktyorlik kasbida men o'rgandim. Şinjan'da teatr kasbining endi
yo'qilish girdog'i berayotganligi bizning ko'nglimizda intayam bir cho'ng bo'shliqni paydo qilib qo'ydi. Naydi echinyapmiz hozir. Manlar emas, butun teatr kasbidagilarning hammasi shunday qarashda, shunday bir xil ko'ngil yerimchiligida. Buning bilan meningki o'qigan kasbim bo'lgan muhabbatim texnik eshyapti-da. Nima qilsangiz o'zingizni xalq sizni mening Manga tava san'atchi degan o'ringa ega qilgandan keyin albatta siz shu o'zingizni xalq bergan nomiga loyiq shu ishga mas'ul bo'lishingiz kerak. Mas'ul bo'lish pozitsiyasida men o'zimiz bilmagan asosda bunga qaynab qolib ekanmiz. Nima uchun Uyg'ur teatri yo'qolishga da'vo berib qoldi? Albatta yo'qolib ketmaydi. Biroq hozir siz bilasiz, to'rdoshlarimiz biladi, hech qayerda bir yilda bir qatim bir Uyg'ur teatri o'rnalmaydi. Sahnalar yo'q. U teatrni ming jazoda bittasiz nurg'un pul xarjlab o'ynaydigan o'rin yo'q. Teatrxona yo'q. Sharoit yordamiga. Nima uchun shunday bo'ldi degan cho'ng savol, cho'ng undashlar bizning qalbimizda beqarab yurdi. Shuni bu kasb bo'lgan ishtiyoqim texmi qo'zg'aldi. Amalba xalqning bir san'atchisi bo'lish sifatimiz bilan shu chekinib ketayotgan Uyg'ur teatrchiligini azroq to'hbaslarimizni qo'sha olsak, qo'shamiz. Albatta men o'zimning kasbimni Naqshdan boshqa teatr kasbini yaxshi ko'raman. Sizdan baya shu Shinjon san'at institutining teatr fakultetida o'qidim dedingiz. Sizning shu vaqtdagi savodoshlaringiz hozir menga dars berdi. Ular davomli qashi sizning tirishchilik bilan o'rgangan ishlaringizni misol qilib sizga so'zlab beradi. Bir qatam do'stga mundaq bir she'r yozib qo'yib ekansiz. Ay xudo biror etot bergin menga, shundalar bu topshiriq bo'lg'ay ada. Boshqalar 3-4 etot qildi tamom, menimi shu qadarda bandan sanadi. Esingizga kelyaptimi? Siz do'stga yozib qo'ygan. O vaqtida bizning ma'lumlarimiz har kuni bizga etot degan shu siz bilasiz. Drama kasbini, aktyorlikni o'rganishning dastlabki mazgillarida bizga berilgan shu parcha-parchalar. Dramani necha parcha bo'lsangiz, shuni ichidagi bir ishlarni cho'ng ziddiyat emas, endi shu ziddiyatdan keltirib chiqarilgan nurg'un ish bo'ladi-da. Turmush kuzatish mashqlari. Shu ish, har bir ishni bir etot qilamiz. Shunda topshiriq berdi. Shunda ziddiyatlar, kichik ziddiyatlar hal bo'ladigan kichik hajmdagi mashqlarni ishlab kelamiz. 5 ni bir kuni bitirsizlar. Desam-da shu nihoyat tirishchilik ko'rsatib borib, birini bitirib chiqamiz, yoki ikkini bitiramiz. 5 ni demasa, birisini yo'q bo'lib qoladi-da, shunda tirishmasa olmaydi. Har kuni kechda men bilan sizningki topqiningiz bilan men degandek shu sinfdagi 20 necha savodashning ichida 10-15 etyod chiqish kerak edi. Siz yozganingizga men rolga chiqmayman, men yozganimga siz rolga chiqsiz, o'g'lim bilan men rolga deganda. Shu qalbimiz charchab ketdi ba'zida, bir oy, 2 oy topshiriqni ishlab topolmay qolamiz ba'zida. 5 minut o'tirib ketamiz, ma'lum kirishga oz qelyapti adisi. Shuning bilan shu ziddiyat to'qinishlarni deb bilaman. Nurg'un narsani qilib ketdik, biz topolmadik. Qilib bo'lgan, uni desakmi qilib bo'lgan, buni desakmi qilib bo'lgan, oxiri shu birak oblet she'r yozish anodan asarab to'xtab qolgan. Shuni do'stga yozib qo'ygan she'rlar. Keyin shu Abdulla Kamil ko'rishib qolsam cho'qimishni so'ralmadi degan ayt yaxshi fursat bo'ldi. Hamda Abdulla aka, siz shu Uyg'ur tilidagi plastinkalarni chiqarib bo'lganmi, yana Hanzu tilidagi plastinkalarni chiqardingiz, ha? Saqmish yaqinda shu plastinkangizni ikkinchi qismiga tayyorlab o'tibsiz. Albatta shu birinchi qism plastinkangiz bozor selinib nurg'ulg'an shu Hanzu yo'ldoshlarni qizg'in olqishiga yoqtirib setilishi muyassar bo'ldi. Endi qanday bo'lib shu Hanzu tilida plastinka chiqarishni o'ylashib qoldingiz? Endi Hanzu tilidagi plastinkani chiqarishni boshqa mudda maqsadlari yo'q. Jungo cho'ng bozor. To'g'ri. Endi Shinjong unidagi cherak bozor. Agarchi Shinjongda bizning qarindoshlarimiz bizga intayin yuksak o'rindagi yaxshi bahoni berib, ko'nglimizni o'stirib, ishimizni osmonga taqashtirgan bo'lsa, endi bizningki amaliyot bizga endi cho'ng bozorga kirishdan iborat bu bir haqiqatni to'ldirib qo'ydi. Chunki mana bu cho'ng bozor deganimiz endi bu Shinjongning bozori kichik deganlik emas, ammo agar Hanzuch plastinkamiz Jungo bozorda men ketib qolsa, iqtisodiy o'rnimiz biroz yuqori ko'tarilib qolishi mumkin. Shuning uchun Hanzuch plastinka ishlab taqatdik. Endi ularga yarasa
qarindosh millatlarga yarasa balkim ko'nglimizga pukkan nurg'un iqtisod bilan munosabatli arzu umidlarimizni amalga oshirishimizga foydali bo'lishi mumkin. Ham ta'sir doiramizni kengaytiramiz. Yana bir tarafdan balki oddiy kallam bilan shunda o'ylayman. Şinjan'da hem Şinjan'ın moda naqshlari bo'lishi kerak. Şinjan'ın moda naqshini qanday bu 70-yillarda aytilgan Şinjan'ın naqshi deb aytilgan naqshlar bilan cheklab qo'ymaslik kerak. Shu uslubda ketaversa bo'lmaydi. Yaqindan beri nurg'un yaxshi naqshchilarimiz o'zimizning hozirgi davrga tabi moda naqshlarini ishqiladi. Yanırtıp bildirip atıdı. Şu maksatlarım bu. Şinjan moda naqshisi herkes burun holat saqlab turavermaydi, u taraqqiy qiladi. Shunga qo'shni millatlarga, boshqa millatlarga ham Şinjanning moda naqshlarini yana bunda alayliklarimiz bor deganni o'zimning kuchimni yetishib bildirdim bor. O'tganda birni ishlab tarqatgan to'q u Şinjan ichida tarqatilgan. Bu qatim yana birini tayyor qildik. Bu doqisi Cumhuriyet'teki dağlık şu plastinka şirketi Haydiye deydik yani ularına ait gayret şicaat bilen onu çoğun dairde teşvik kılıp taktığımızda başka köngül bilip öz üstüge aldı. Abdullah aka siz müş yakında 1000 yıl halkara soğuk şirketini kurup şu Saudi işleri bilen bir şoğulmaksız hem de tuyuqsiz ticaret işleri bilen şoğulmak kılışınız mı Türkiye boğan bir iş var mı? Meşakları küçüldeyken bolsanız. Endi bu ticaretga kirishimning sababları muhimroqmi deyamini demaydi. Men bundan burun bir necha qatim naqshchilik qilgandim. Hammasi o'zimning kuchim bilan bo'lgan. Endi mening iqtisodiy ahvolim uncha yaxshi bo'lmagandan keyin bütün kuchimdan yetishicha qildim. Ayni vaqtda shu kechilikni o'tkazgan vaqtida men va mening atrofimdagi o'sha davrga tabian nurg'un tomoshabinlarimizga yoqqan bo'lsa-mu, lekin u ishning talabdan bizning talabimizdan yuqori tuvan ekanligini biz ko'nglimizga ayon saviya jihatda. Masalan, sahna dekoratsiyasi, chiroq, ovoz uskunlari, muzikaning to'qilishi, muziklar to'qilishi jihatda bizning talablarimizdan tuvan keldi bizga ayon. Ammo ko'rayotganlar balki buni his qilmasligi mumkin. Bir necha qatim aytgandik. Bu nima uchun shunday bo'ldi desangiz, bu san'at degan san'atning sehrini siz xalqqa sehrlab ko'rsatma, texmi sehr qilma, texmi ta'sir qilma desangiz pul bilan o'xshaydi. Iqtisod bilan u o'zining sehrini topadi. Chiroq pul xarjlash kerak. Sahna ajoyib yasashingiz kerak. Ovoz uskunlari pul bersiz kelmaydi. Yaxshi dirijor yoki yaxshi mana muzika rejissorlarini taklif qilsangiz ham pul kerak. Yolg'iz melodiyani chiqib to'lsangiz bitta bo'lmaydi. Shuning uchun buni qadam-qadam his qiladim. Iqtisodning pek muhimligi. Boshqa kasblarga muhim, lekin mushu men o'zim bildigan kasbim mushu naqsh kasbiga iqtisod pek muhim ekan. Bir necha qatim shunda bo'lib qoldi. Shundan keyin mushu yaxshi bir orzularim borda men o'lchamli bir sahnalarda naqsh etsam, texim ruhlanib, boshqalarni ruhlantirib, o'zim demoqchi bo'lgan modelim shunda ta'sirli xutusam, ular ta'sirlansa, yaxshi sapol, sifatli bir sahnani huzur oladi. Lekin uni hech amalga oshira olmay keldim. Sababi hamda hamma garchi Şinjan opera teatrining artisti bo'lsam-mi, hukumatmi qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsin, lekin ularning maxsus meni o kechiligimga nurg'un pul ajratib unda qilish imkoniyati yo'q bo'lishi mumkin. Ammo o'zimning kuchimga tayin etsam, yana o'tgan yil o'xshash bo'lib qolishi mumkin. Nima qilish kerak? Buni o'ylab, yana o'zimizning kuchiga tayanishimiz kerak. Qanday tayanimiz? O'zimizning kuchiga tayansak, yolg'iz bilak kuchga bir nima kelmaydi. Iqtisodni o'zimiz topmasak bo'lmaydi. Chunki hamda ishchi o'lkalardagi cho'ng shirkatlarga o'xshash bu yerda bir cho'ng
naqshkechiliklarni o'zining nomida o'tkazishni xohlaydigan bunday bir ideya kelgan cho'ng shirkatlarda shirkatga chiq emas. Az shuni bizmi bir markani tunib, shuni ba'zi savdo sohasiga kirib, ancha-muncha iqtisodiy unum yaratsak, bu bir narsa tarafdan yaxshi. Birisi jamiyatga oz to'lim bo'lsa as qo'shgan bo'ldi ekanmiz. Bir hech bo'lmaganda bir oz ishsiz, ishga urilishi mumkin, unday imkoniyat bor. Har bir ishsizning shirkatning olayotgan maosh orqali balkim bir oilaning eng tuvan kapolati paydo bo'lishi mumkin. Bu bir tarafı. Yani ikkinchisi, agar iqtisodiy unum erishalsak, iqtisodimizning o'rnimiz yuqori ko'tarilsa, shu xajlanmagan pulni xajlab, kelar yili texnik yaxshi bir naqshkechilik sifatli maydonga keltirsak, bizning xalqimizmi bizdimi bo'ladi ekan amanda ishlar desa, qoyil bo'lsa, o'zi yaxshi baho bergan san'atchining mushu nomga loyiq ekanligini e'tirof qilsa keyin, chet elning bir necha maydon o'yinlari kirdi. Yoki televizor ekranlarida ko'ryapmiz, kishilarning san'atni sahnada qanday ifodalanganini ko'rib, ko'zimiz ochilib, o'zimizning artistlarga, naqshchilarga, muzikantlarimizga qo'yadigan talabimiz yuqori bo'ldi. Ammo endi hammani to'liq tushunib ketolmaymizda, san'atchilarimiz yana nimaga ehtiyojda? Nima uchun uning o'rni taxmi sifati taxmi yuqori ko'tarilmaydi deganni o'ylayolmaymiz. Talabni yuqori qo'yamiz. Shuning uchun bu bizda to'qnash paydo. Mushu nurg'un omillar bir san'atchining yana iqtisodiy o'rnini yuqori ko'tarish uchun savdo sohasiga kirishiga sabab bo'ldi. Demak, yana nima o'zingizning kasbini texnik taraqqiy qildirish uchun o'sha shirkatga yetibsiz. Endi undaqda kasbingiz bilan bu shirkatning ishlarini narxda moslashtirib ketib boryapsizmi? Qanday deydi? Men savdo setiq deganni kichigimdan tatib bilmaydigan. Albatta men bu shirkatni qo'g'inim bilan uni hamma ujur-bujurgacha aralashib ketamasam mumkin. Aralashsammi xato yakun chiqarib qo'yishim mumkin. Unda bir to'g'rilik qolmasa. Ammo mening o'rnimda savdoni maxsus shu ishni yurishlarga adamlar bo'lishi kerak. Bu shirkatni men o'zim yolg'iz quriblar, uni anda qiling degan. Unda nurg'un ishlarni bilib ketmasligim mumkin. Shuning uchun men o'zim ehtiyojli odamlarni taklif qilman. Bu kasbni biladigan, shirkatni boshqaradigan, savdo setiqni yurgizadigan, mal kirgizadigan, mal chiqaradigan, shu baho bozorni tekshiradigan hamma odamlarni men shuning uchun taklif qilaman. Shuning uchun o shirkat. Shirkatni bir qurdi, bir nechasi tan ishlaydi. Shunga mana bu jihatda shirkatga berib 5 minutlar o'tirib ketadigan unda cho'ng besim yo'q. Albatta men taxmin xotirjam o'zimning kasbim bilan shug'ullanyapman. Lekin diqqat bo'linmamdi. Albatta bo'lindi. Aslida uning ajr sondansiz bo'lmaydi-ku. Lekin hech qachon men kasbdan vaqtimni tashlab bu savdo setiq berib ketadigan cho'ng besim yo'q. Chunki atrofimda odamlar bor. Abdulla aka bugungi suhbatimizni intayin yaxshi davomlashdi deb o'ylayman. Hamda oxirida bizning o'sha Shabnam To'r texnik shirkatiga shunaqla ekran oldidagi do'stlarimizga deydigan qanday yurak so'zingiz va mush fursatdan foydalanib ikki kalima yurak so'zingizga daxil bo'lgan bo'lsa. Shabnam degan ismni yaxshi ko'ratdim men. Xildidan beri. Balkim bu ismni nurg'a odam yaxshi ko'rishi mumkin. Chunki Shabnam sahardagi gulbargiga tomgan tomchi. Demak, buni ma'nosi intayin cho'nqur. Uning ustiga xildan beri men Shabnam To'r bilan tanishdim. Nomlari bizga aytdi, tanishdik. Yaqindan beri ham nurg'un yaxshi taraqqiyotga erishyapsizlar. Rahmat. To'rdoshlarimlar ko'p son ko'payyapti. Demak, taraqqiy qilyapti degan gapda. Yaqindan beri o'tkazgan bir necha qatna suhbatni ham xabarim bor. Biroz jonliq, harakatchan, faoliyatchan to'g'rilangan bir bo'lyapti. Hozir ham bu kasb dunyoda intayin bak taraqqiy qilayotgan, yoshirin kuchi intayin zo'r, taraqqiyot istiqboli zo'r bo'lgan bir kasb bo'lyapti. Endi bizning Uyg'ur jamiyatida shunday munavvar to'rlar safa sufiti bilan billa shunday dunyoga kelsa, taraqqiy qilsa, albatta bizning muxjarligimiz
statisikalarga asoslanganda Şebnem Tor hozir Uyg'ur torchiligidagi oldin qatordagi mayli qaysi tarafdan bo'lsin yaxshi ketayotgan tor bekit bo'lyotdi. Bundan keyingi ishlaringlarga ham zo'r utuq tilayman. Qanday bir ishni qilish uchun oldi bilan o'zimizda bir g'ayrat, shijoat urg'imiz bo'lmaydi. Mayli qaysi ishni qilishingizdan qat'iy nazar boshlagan vaqtda o'zingizda bir zo'r bir ishonch bor, qilaman o'sha ishni degan. Shu paydo bo'ldi, shu cho'qim vujudga chiqadi. Agar qanday bo'lar degan bir ehtimollik bilan boshlanib qolgan ish bo'lsa tashlab o'tang deyman men uni. Tashlab o'tang, uningga men qachon bir g'ayrat, shijoat paydo bo'ladi deb jumang birinchi hissiyotingiz to'g'ri. Bir g'ayrat urg'usin shuni bo'ldi etmang. Ya apla deb qaldingiz bu ishni tashlang boshqasiga yurishing. Demak Şebnem Tor'i çoğun gayret shijoat bilan ilgarilayotdi. Shu g'ayratlarga loyiq natijalar davomli bo'lib tursin. Davomli ilgarilanglar. Rahmat. Bizning qarindoshlarimizning kutayotgan umidini yada qo'ymasanglarni chin dilimizdan umid qilamiz. Biz ham shuning uchun tirishimiz Abdulla aka. Shu fursatdan foydalanib, shu Şebnem Tor taraqqiyot shirkatidagi insanlarımızga bir adli soğan batı şunu taqdim qilib olay. Adli bo'lsin sizlarga. Biz chiqim eng qimmatli so'g'is pul saqlaymiz buni Abdulla aka. Rahmat. Endi bizlarni sizga kichikgina bir so'g'imiz bor. Alsansiz kitob o'qishni o'rganib ekansiz. Bu G'ayrat Abdullaning yangi nashr chiqqan Tavarrik degan kitobga buni saqlab qo'ysangiz, andin bu Gudirak shirkati ishlab chiqargan shu quvvatlik dorilarga salomatlik foydali bo'lgan. Iste'mol qilib baksangiz salomatligingizga astos foyda so'qqasi chiqamiz. Rahmat. Katta so'g'ib Rahmat. Koyib ketibsizlar. Biz Şebnem şirketler katılmışlar. Çolpanlar bilan ziyaret etizgan vaqtda ular imzosini avlatdik shu. Bugunmi sizning bir imzoyingizni avvalga saqlashinglar. Muborak imzoyingizni bir qo'ytasiniz Abdulla aka. Rahmat. İcazetsiz ravam eşre ezeldir zat-ı Uygur'da icazetsiz ravam eşre Negisem kandırındaştım İnanmakcan güyeliknim Negisem kandırındaştım İnanmakcan güyeliknim Usul beklim adametlik Cerahatke devam eşrep Cerahatke devam eşrep Negisem kandırındaştım İnanmakcan güyeliknim Usul beklim adametlik Cerahatke devam eşrep Ahirda şu bizning Şebnem Tor şirketimizga shunaqa turdashlarga kaldan sizga chin dilimdan rahmatimni bildiraman. Bunga tanishingiz xotirjamligingizga salomatlik tilayman. Har bosgan har bir qadamlaringiz, xizmatlaringiz, ham ishlaringiz texnik natijali texnik bo'lsin. Rahmat sizga. Rahmat sizlarga. Qadrli ko'rman do'stlar, bugungi suhbatimiz vaqt munosabati bilan mushada oxirlashdi. Al suygan cho'lponlarimizning yurak so'zlariga qiziqsangiz, diqqatingiz davomli Şebnem cho'lponlar ziyoratida bo'lsin. Har vaqt shu esingizda bo'lsinki, Şebnem Tori sizning eng yaxshi tanishingiz. Oxirda amallarning 7 kunlarni shod-xoramlik ichida o'tkazishingizga tilakdoshlik qildirman. Xayr, amon bo'linglar. Yana yüksel quyoşdek bağlısın bak koy milletnim. Bağış